Toshkent viloyatidan. Ismim Shukrullo. Bu dard bilan ko'p doktorlarga murojaat qildim. Ahvol naborat og'irlashdi. Keyin ya'ni sudurgi kuchaydi. Ha. Uyquda bo'ladigan narsa kunduzi ham bo'lishdi ko'ngil qo'y. Kuchaydi. Ham tezlashdi ham kuchayibdi da, demak. Ham tezlashib kuchaydi. Keyin bu klinika haqida bir tanishlar eshitib qoldim. Nomerda olib qo'ng'iroqlashib keldim. Mana 5 yil har yili bir marta kelib ko'rikdan o'tib davolandim. Demak, birinchi marta 5 yil oldin kelgandingiz yo'qmi? 5 yil oldin kelib, 13 kun yotib. Keyin o'shandan keyin har yili bir marta ko'rikka kelib ketaman. Men hozir ko'rikdan chiqdim. Butunlay sog'ayibman deyishdi. Rahmat doktorlarga. Ha, demak, mana shu kelganingizga 5 yil bo'lgan bo'lsa, mana shu 5 yildan beri necha marta mana shu bizning klinikaga tashrif buyurganingizdan beri, sog'lom turmush klinikasiga doktor Jalilov qabuliga kelganingizdan keyin necha marta sizda sudurgi holati kuzatildi? Bunaqa holat kuzatilgan. Ha, demak 5 yildan beri sudurgi holati umuman kuzatilgan yo'q. Alloh shifo berganini rozi bo'lsin. Marhamat, yana gap so'zlaringiz bo'lsa. Nima deyman? Shu doktorlarni boriga shukr, rahmat katta. Endi shunaqa dard bilan masalan bir davosini topolmay yurganlar bo'lsa maslahat beramiz, shu yerda adresini, nomerini berib qo'ldan kelguncha sog' bo'ling, sizga rahmat aytamiz. Alloh shifo bergani rost bo'lsin. Bizning kuzatib turgan kuzatuvchilarimiz haqiqatdan ham sizdan shunday muammolar bo'lsa bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Aka, Alloh shifo bergani yana bir bor rost bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sog' bo'ling.